Har faslning o'z gashti bor, ayniqsa yoz fasli quyoshli kunlar bilan yoqimli, ammo me'yoridan ortiq issiqlik ham inson salomatligiga aks ta'sir ko'rsatadi. Nafaqat inson salomatligiga, balki atrof muhitga ham. Xalqimizda shunday maqol bor, chillaning bir kuni ham chilla deyishadi, bu bejiz emas. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, Mahalla telekanalining qadrdon muxlislari, efirda yana Minbar talk show'si. Azizlar, biz bugun yurtimizdagi aynan issiqlik harorati, ya'ni anomal issiqlik haqida gaplashamiz, sabablari, oqibatlari va ta'sirlari haqida. Dastavval, demak, mutaxassislarimizga murojaat qilmoqchiman, aynan Humoyun. Mana shu anomal issiqlikka biroz ta'rif berib o'tsangiz va bu issiqlik oqimi aynan qaysi hududlardan, respublikalardan bizga kirib kelmoqda, marhamat. Anomal issiqlik, bu avvalo anomaliya degan so'zining ma'nosi bor, bu me'yordan chetga chiqish yoki tabiat qonuniyatiga zid degan ma'noni bildiradi. Ya'ni anomal issiqlik bu ko'p yillik me'yorlardan ko'ra haroratni keskin yuqorilab ketishi va uni bir necha kunlab davom etishini tushunamiz. Endi bu oldinlari u qadar ko'p kuzatilmagan, masalan 2000-yillar atrofida bir 10 yilda bir kuzatilishi mumkin bo'lgan. Hozirda esa bu ketma-ket, masalan, so'nggi 7-8 yillik ichida 5-6 yillab shunday holat takrorlanyapti. Ya'ni buni sababi atmosferadagi gazlar tarkibini o'zgarishi, ya'ni karbonat angidrid gazining keskin ko'payib ketishi va uning oqibatlari sababidir. Endi bu anomal issiqlik O'zbekiston hududiga Turkmaniston orqali Eron davlatidan kirib kelyapti hozir va eng asosiy ta'sirlarini cho'l hududlariga va janubiy va shimoliy hududlarda ta'sir o'tkazyapti. So'nggi necha yillarda mana shunday holat kuzatilyapti? Xo'p, so'nggi 2020-yil me'yoriy yil bo'ldi. 2017-yil ham nisbatan me'yoriy bo'ldi. Lekin 2016, 2018, 2019, 2021 xuddi mana shunday anomal issiqlar kuzatilgan yillar bo'ldi va o'sha yillarda ba'zi bir rekordlar, kunlik rekordlar masalan yangilandi. Humoyun ta'kidlab o'tganlaridek, holat qaytarilmoqda, ya'ni Eron hududlaridan issiq havo massalari kirib kelishi oqibatida oy o'rtalaridan boshlab anomal issiq kuzatilmoqda. Bu jarayon me'yordan yuqori harorat bilan o'zini ko'rsatyapti va 18-iyul kuni shimoliy vodiy hududlar va cho'l hududlarida kunlik maksimal rekordlar yangilanishi kuzatildi. Aynan mana shu haroratlarni ham aytib o'tsangiz, qanday o'lchanadi? Aynan qizib turgan bir kengliklardami yoki salqin joylarda o'lchanadimi? Havo haroratini o'lchashni o'zini shart-sharoitlari bor, 10 dan ziyod talablari bor. Masalan, havo haroratini o'lchaydigan meteorologik stansiyada maxsus maydoncha ajratilgan bo'ladi. Va u maydonchaning atrofida baland-baland imoratlar bo'lishi mumkin emas yoki sanoat korxonalari bo'lishi mumkin emas va u hudud tabiiy holatdagi tabiiy qoplama bilan, ya'ni o'sha o'simlik o'sadimi yoki yer holatda turish kerak. U yerda masalan beton yoki asfalt degan materiallar ishlatilmaydi. Keyin havo haroratini o'lchaydigan o'zi maxsus budka bor, psixrometrik budka Selyanov tomonidan yaratilgan. 150 yil mobaynida mana shu budkada o'lchiladi. U yer yuzasidan 2 metr balandlikda joylashgan bo'ladi va uning butkaning 6 ta tomoni bo'lsa, ya'ni 4 ta atrofi va tepa va pasti bo'lsa, bemalol shamol kirib chiqishi kerak u yerda. Va u jalyuzi shaklida bo'ladi, ya'ni quyosh radiatsiyasi to'g'ridan to'g'ri termometrga kirmaydi, butkaning ichida kirmaydi. Va salqin joyda bo'ladi va butkaning eshigi ham aynan shimol hududda bo'ladi, ya'ni ochganda o'sha quyosh nur tegmasligi uchun. Ana shunday sharoitda ob-havo harorati o'lchanadi. Qancha darajani tashkil etmoqda hozirda? Endi hozirda masalan Toshkent shahrining eng maksimali, adashmasam, 42.8 gradus bo'ldi. Endi bugun bundan ham nisbatan balaroq bo'lish ehtimol bor, 43 ga yaqinlashishi, lekin Toshkent shahrining rekordi bor o'zi alohida. 1997-yil 18-iyulda qayd etilgan 44.6 gradus. Ehtimoli yo'q deya olmaymiz, lekin bugun erta nisbatan rekord yangilanmasa kerak deb hisoblaymiz. Odatda shu ko'p ko'ramiz, ommaviy axborot vositalarida ham havo harorati 50 dan oshib ketdi, bir xilla avtomobildagi termometr ko'rsatkichlarini ko'rsatib 60 dan oshdi deb xabar berishadi. Bu bo'yicha bitta qo'shimcha qilmoqchi edim.
Humayun ta'kidlab o'tganlarida deb bizda o'sha butun jahon meteorologiya tashkiloti tomonidan qo'yilgan talablarga asosan bir xil vaqtda bir xil sharoitda o'lchanadi chunki bir-biriga taqqoslash. Bunda o'zlarini xonadonlarida ham mana shu darajalarini o'lchab xulosa qiladigan fuqarolar ham bor, to'g'rimi? Shunaqa xodimlar bor, lekin bu jarayonda nimani tushunish kerak? Quyosh masalan avtomobildagi termometr havo haroratini emas, aynan quyoshdan qizigan avtomobilni haroratini o'lchaydi. Bu именно havoni harorati emas, avtomobilniki. Shu jumladan shu betonda turgan yoki tomda turgan termometrlar ham shu turkumga kiradi. Saodat opa, bilasizmi, bunday issiqlik haroratini ortib borishi inson salomatligiga ham, demak, salbiy ta'sir ko'rsatadi. Bunday vaziyatlarda aholi o'rtasida fuqarolar nimalarga ko'proq e'tibor berish kerak? O'zini qanday asrash kerak? Tashqi muhit harorati juda issiq bo'lganda organizmga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Ayniqsa hozir mana bolajonlarimizning ta'til vaqti, bunday paytda bolajonlarimizni ko'proq tog'li hududlarga yoki mana ochiq suv havzalari bor joylarga olib chiqiladi. Toza havodan, suvdan bahra olib, organizmi sog' bo'lib rivojlanishi uchun. Lekin ba'zida mana tana harorati 36-6 gradus. Lekin tashqi muhit harorati 40-45 gradus atrofida bo'ladigan bo'lsa, suvimizning harorati 20-25 gradus darajada bo'lishi mumkin. Orasidagi farqimiz 10-15 gradusdan oshyapti. Demak, qizib turgan holatda suvga birdaniga tushiladigan bo'lsa, bu juda ham ko'p organizmda katta o'zgarishlarga olib kelishi mumkin. Demak, mumkin emas. Birdaniga suvga tushish mumkin emas. Demak, oldin qo'limizni, oyoqlarimizni, yuz qo'limizni yuvib, suvga sal moslashtirib, keyinchalik suvga tushish kerak bo'ladi. Undan tashqari, cho'milish suv havzalarini iloji boricha shu cho'milish uchun mo'ljallangan, sanitar gigiyenik ishlov berilgan suv havzalarida cho'milish maqsadga muvofiq hisoblanadi. Ya'ni kim ochiq suv havzalarida yoki cho'milish uchun mo'ljallanmagan mana ko'proq fontanlarda, oqib o'tadigan ariqlarda, soylarda cho'milganimizda organizm uchun xavf tug'diradigan har xil yuqumli parazitar kasalliklar, yuqumli oshqozon-ichak kasalliklari rivojlanishi mumkin. Aynan qanday kasalliklar? Ko'proq yoz faslida mana yuqumli parazitar kasalliklari deganimizda cho'milish uchun mo'ljallanmagan, sanitar gigiyenik ishlov berilmagan suv havzalarida ko'proq parazitar kasalliklarimizdan mana gijjalarni tuxumlari bo'ladi. Bolalar ko'proq cho'miladi, ba'zida suv yutvoradi. Shu cho'milib chiqqan qo'lini yaxshilab sovunlab, yuvib, tozalab ishlov berilmagandan keyin suv olib ichishi mumkin, narsa olib yeyishi mumkin. Shu orqali qo'l orqali organizmga har xil parazitar kasalliklarni gijjal tuxumlari tushishi mumkin. Undan tashqari bolajonlar suv ichib yuborishi yoki xol meva yeb turib cho'milib yana qaynamagan suv ichib turishi hisobiga oshqozon ichigida har xil salmonellyoz, dizenteriya kabi oshqozon ichakning yuqumli kasalliklari rivojlanish xavfi ehtimoli juda ham yuqori. Issiq harorat organizmga shunaqa ta'sir ko'rsatadiki, barcha funksiyalar organizm tana haroratining me'yorini saqlashga qaratilgan bo'ladi. Qon o'z-o'zidan qon quyuqlashgan bo'ladi, chunki ter orqali biz ko'p suyuqlik ajratib yuboramiz-da, suyuqlik kam ichiladi. Shuni hisobiga qon quyuqlashadi. Qon quyuqlashgandan keyin organizmda barcha funksiyalar pasayadi. Demak, bu bosh miyada qon aylanishi, yurakda qon aylanishi, oshqozon-ichakning o'zini funksional holatlari pasayadi. Ishtahamiz shuning uchun kam bo'ladi, boshimiz shuning uchun og'riydi. Buni oldini olish uchun issiq kunlarda iloji boricha iliq holatidagi juda ham sovuq bo'lmagan suyuqliklarni ko'p oz-oz miqdorda ko'p tez-tez ichib turishimiz tavsiya qilinadi. Lekin ko'proq fuqarolar mana o'zimiz ham muzdek holatdagi suvlarni, boshqa sharbatlarni ichishni istaymiz. Mana shunday haroratga chiday olmagan holda. Sharbatlarga ham to'xtalib o'tishimiz kerak. Sharbatlarimiz mana har xil mevali sharbatlar, gazlangan ichimliklar, gazlangan shirali ichimliklar, bular tarkibida shakar, ya'ni glyukoza miqdori juda ham ko'p miqdorda. Yoz faslida bunaqa suvlarni ko'proq iste'mol qiladigan bo'lsak, qonda qand miqdori ko'payadi, qonni o'zi shunday ham quyuqlashtiradi. Bu degani, demak, yana organizmga juda ham qattiq qiyinchiligi olib keladi degani. O'shaning uchun ko'proq aytiladiki, gaz minerallashtirilgan gazlanmagan suvlar. Chunki biz ko'p terlaganimizda ter orqali natriy, kaliy, kirilli elementlarni yo'qotiladi. Shu elementlarning o'rnini qoplab turish uchun minerallashtirilgan, gazlanmagan ichimliklar, oddiy
qaynatilgan suvlar yoki ko'pincha ko'k choyi iliqroq, suyuqroq damlab ichib turish tavsiya etiladi. Nimaga achchiq choy, qora choy demayapmiz? Chunki uning tarkibida kofein bor. Kofein o'zidan o'zi bilamizki, qon tomirlarini toraytiradi, qon aylanishini tezlashtiradi, lekin issiq paytida bizani organizmimiz qon tomirlari kengaysa, tana haroratini sovutish uchun ter bezlari ter chiqarib, organizmni sovutishi kerak. Qon tomirlari ham bunda kengayish kerak bo'ladi. Bizga kofeinga boy mahsulotlar iste'mol qilsak, kofe yoki qora choy, achchiq choy ko'p ichadigan bo'lsak, qon tomirlarini toraytirish hisobiga terlash kamayadi va organizm qizishiga olib kelishi mumkin. Rahmat fikrlar uchun yana qaytamiz ko'rsatuv davomida. Shu o'rinda demakki, aynan ekologiya tizimidagi boshqarmadan ham demak vakillarimiz borlar. Hidoyat aka, sizga murojaat qilmoqchiman. Biz hozir mana inson salomatligiga ta'sir jihatlari haqida gaplashyapmiz. Albatta, tabiat ham inson bilan uzviy bog'liq. Tabiatga qanday ta'siri bor? O'simliklarga, tabiat dunyosiga. Harorat isishi bilan daraxtlar quriydi, suvlar kamayadi, bug'lanadi. Bular hammasi tabiatga zarar keltiradi. Shularni oldini olish. Yurtimizdagi qaysi daraxtlar mana shunday issiq haroratga chidamli? Endi bu yerda manzarali daraxtlar ko'plab ekildi, archalar ko'plab ekildi va shu iqlimga mos daraxtlar olib kelib ekildi. Mana Toshkent shahrida 625 ming dona reja qilingan bo'lsa, 750 mingdan ortiq ko'chat ekildi, 125% ga bajarildi. Endi bu daraxt ektik deb indamay qarab turganimiz yo'q, undan keyin mana shu parvarishini davom ettiramiz. To'g'rirog'i biz nazorat qilamiz. Ekologiya albatta har bir daraxtning ekilishi mana shu iqlimdan kelib chiqqan holda bo'ladi, to'g'rimi? Issiq, sovuq iqlimga chidamli bo'lgan. To'g'ri, iqlimga chidamli, mos bo'lgan daraxtlar ko'chatlari olib kelib ekilgan. Bular ukamiz aytayotlar, ko'chadagi temperatura bilan uydagi, mashinadagi yoki bo'lmasam nimadagi temperatura aslida haqiqatdan ham u mashinadagi boshqa temperatura. Men bularga savol bermoqchi edim boya. Biz o'zimiz ko'ramiz, ko'chadagi termometr bilan o'lchab ko'ringani, yana bitta boshqa termometr bilan ham juda ham katta ko'rsatkich shkalasini ko'rsatadi. Ana o'sha holatlarda men aytamanda, bu holatlarda insonlarga qanday, mana shu hozir savolim bularga bermoqchi edim. Marhamat, qanday nima qilish kerak insonlar? Mana hozirgi doim aytib boramiz, lekin doim hozir yoshlar yana o'sib boryapti, ularni xabar bo'lmasligi mumkin-da. Ana o'shaning uchun bu narsani hech qachon kecha aytdim, bugun aytdim demasdan, doimiy erinmasdan yetkazib borishimiz kerak xalqimizga. O'sha to'g'risida bu narsani qanday, nima harakatlar qilinish kerak shu holatda? Demak, harorat ko'tarilganda, harorat ko'tarilganda qanday, nima ularga oqibati bo'ladi? Undan tashqari mana ishlaydigan hamkasblarimizga qanday ta'siri bor? Keltirilgan ularda qanday, ularni kim qanday qoplab beriladi? O'shalar to'g'risida ham bir tushuncha qilib berib o'tib ketsak degan fikrda edim. Masalan, insonlarga tavsiya etiladigan narsa bo'lsa, Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan ishlab chiqiladi O'zgidrometni prognoziga ko'ra. Yoki temir yo'llar ham O'zgidrometni prognoziga ko'ra, mana shu kecha kunduzda ham poyezdlarning harakati yoki metroning harakati sekinlashtirildi. Ya'ni bizning ma'lumotimizni ular olishadi va ular shunga xos qilib o'zini tarmog'iga ish reja ishlab chiqaradi. Qaysi darajalarda, shu darajalarini ham aytib o'ting, havo haroratini qaysi darajalarida bunday demak tavsiyalar bo'ladi? Bizda yuqori havo harorat, issiq harorat 40 darajadan yuqori harorat hisoblanadi. Bunda aholiga, ishchilarga korxonalar tomonidan ishlash uchun sharoitlar, ya'ni o'sha konditsioner, boshqa o'sha qulay sharoitlar yaratilishi, ko'chada ishlaydigan insonlarga rejimini o'zgartirib kunduzi ishlamasdan faqat o'sha salqin bo'lgan paytlarda ishlashi tavsiya etiladi. O'zi mana shunday haroratda jismoniy mehnat bilan shug'ullanish mumkinmi? Mana tartibini o'zgartirish kerak deb aytayapsiz. Kun davomida, to'g'rimi? Ish tartibini o'zgartirish kerak. Kun davomida bu agar ko'chada to'g'ridan-to'g'ri quyosh nuri ostida ishlaydigan ishchilar bo'lsa, ularga kun tartibini o'zgartirish maslahat beriladi. Hozirgi holatda nima deb tavsiya berasiz? Bunday holatda demak ular ishlamasligi kerak. Yo'q, ishlamasligi emas. Kunduz kunlari, ya'ni kunning jazirama issiq paytlarida
Demek iş tartibini o'zgartirish kerak, soatini, salqin vaqtini. O'zgidromet mutaxassisi faqat prognoz berishi mumkin. Uni Sog'liqni saqlash vazirligi yoki mehnatga aloqasi bor bo'lgan qo'mitalar yoki tashkilotlar bu narsani ishlab chiqish kerak rejani. Biz masalan shaxsan gidromet mutaxassisi sifatida tavsiya etadigan narsamiz, masalan kunning issiq davri yoki 11 dan 4 gacha yoki 10 dan 5 gacha bo'lgan issiq davrda ko'chaga chiqishni tavsiya etmaymiz. Endi bu ham aslida Sog'liqni saqlash vazirligining tavsiyalari. Endi biz ham oddiy fuqaro sifatida ularning ma'lumotini o'qib, o'shanga yarasha sharoit taxlashga harakat qilamiz o'zimiz uchun. 1 soat 2 lada ultrabinafsha nurlari juda ham aktiv bo'ladi quyosh tik kelgan vaqtda. Kuchli zararlanish ehtimoli bor, uni oftob urishi mumkin. Endi u qoidalarni biz fuqaro sifatida Sog'liqni saqlash vazirligining tavsiyalarini o'qib bilib olyapmiz. Endi u narsani biz vakolatimizga kirmagani uchun biz faqat prognoz bilan shug'ullana olamiz. Lekin haqiqatan bu yerda ish rejimiga o'zgartirish kiritish kerak deb o'ylaymiz fuqaro sifatida va tavsiyamizni bera olamiz. Bu ham o'sha gidromet mutaxassisi sifatida. Biz hozir eng katta global masala, masalan, harorat 40 dan oshganda ish soatini kamaytirish kerak, salqinda o'tirish kerak, bular aytyapti. Vrach tibbiyot sifatida mana Sodat xonimiz aytyaptilar, bunday qilish kerak, bunday qilish kerak. Endi men asosan o'zim yo'nalishim bo'yicha kelib chiqqan fikrim endi mana masalan nogironlar ishlaganingizdan keyin faqat nogironlar masalasida gapirasiz-da. Mana meni o'zimda astmatiklarim bor. Qonda saxra me'yori ko'plar astmatiklar. Asosan ular mash issiq havoda bo'g'iladilar. Ularga havo yetishmaydi. Ularda asosan bular aytmoqchi archa daraxtlari, ularni qayqadir dachalarga, qayqadir bir sanatoriyalarga 10 kun 15 kunga jo'natamiz. Dam olish maskanlariga. Dam olish maskanlariga jo'natamiz. Ma'lum miqdorda shu aytaylik bir 100 nogirondan hammasini jo'nata olmaymiz. Ma'lum vaqtda 10 ta, 5 ta rosa harakat qilsak 15 tasini jo'natamiz. Endi ayting, qolgan 85 90 tasi qolib ketyapti. Ularga bitta tavsiyamiz, sen salqinda o'tir, 12 dan 4 gacha chiqma. Deya olmaymiz. Uni o'zini zarurati bor, uni o'zini qiladigan ishlari bor. Yoki med komissiyaga borishingiz kerak, yoki aptekaga borishingiz kerak. Uni borib keladigan odam yo'q. U majbur, xolasa xolamasa, o'zini zaruratidan kelib shu issiq havoga chiqadi. To'g'rimi? U issiq havoga chiqmaslikda hech iloji yo'q. Shu o'rinda issiqlik harorat, mana shu anomal issiqlik qachongacha davom etadi? 26 iyuldan boshlab O'zbekistonda havo harorati pasayishi kutilmoqda. Endi bu asosan O'zbekistonni shimoli-g'arbiy tomonidan kirib kelishi boshlaydi. Ya'ni Qoraqalpog'iston, Xorazmdan 26-chi sanada asosan vodiy va janubiy hududlarda 40 va undan sal biroz balandroq harorat kuzatilishi mumkin va undan keyin nisbatan 40 ga yetmaydigan harorat kuzatiladi. Ya'ni o'z kuchini yo'qotadi. Mana hozir to'g'ri gap bo'ldi-da, mana zarurat yuzasidan baribir ko'chaga chiqiladi. O'sha chiqqan paytida o'z-o'zidan mana soyada 42 darajagacha boradi dedingizlar. Soyada shunda baribir oftob urdi degan gap bo'ladi-da, issiq o'tadi odamdan 1 soat, yarim soat, 2 soat ko'chada yuradi, issiq o'tadi. O'z-o'zidan ko'p sovuq suv ichadi, suvga ehtiyoj bo'ladi va o'sha holatdan keyin mana tabiat xodimlariga savolim bor-da, o'sha holatdan keyin ko'proq qanaqa mahsulotlar ko'proq iste'mol qilishi mumkin? Baribir uni organizmga ta'siri bo'ladi-ku. Uyga kelgan zahoti, demak, aytib o'tganimizdek, qo'limizni, yuz qo'limizni iliq suvda yuvishdan boshlashimiz kerak. Darrov sovuq dush qabul qilishimiz kerak emas. Chunki haroratlar farqi juda yuqori, organizmda bu kuchli o'zgarishlarga olib kelishi mumkin. Avval yuz qo'limizni iliq suvda yuvilib, keyin iliqroq dush qabul qilinadi. Va o'sha mineralashtirilgan gazsiz suvlar yoki iliq ko'k choy tavsiya qilinadi ko'pincha va undan tashqari o'zimizni moychechakli damlamalar tayyorlab qo'yilib, o'shulardan ko'proq ichilish kerak bo'ladi. Undan tashqari eskidan o'zimizda sut qatiq mahsulotlariga juda boyimiz. Sut qatiq mahsulotlaridan qatiq ko'proq ichirilish kerak bo'ladi. Aynan cho'l hududlarida 60 darajagacha oshganligi haqida ijtimoiy tarmoqlarda turli xabarlar tarqalmoqda. Va yuqorida aytib o'tdingiz albatta o'lchash jarayonlari haqida. Va bunday ijtimoiy tarmoqlardagi yuqori darajadagi harorat oshyapti degan fikrlarga
axborotlarga umuman gidrometeorologiya tizimi xizmati qanday javob beryapti? Fuqarolarni tinchlantirish uchun ularga qanday tavsiyalar beriladi? Mana shunday xabarlar fake xabarmi yoki bu asosli gaplarmi? 60 gradus deyilgan xabar haqiqatga to'g'ri kelmaydi. Sababi o'sha mutaxassislarimiz aytib o'tgandek, havo harorati aynan maxsus maydoncha meteorologik maydonchada aniqlanadi. Bu fake xabarmi shunda? Qisman shunday desa, deyarli shunday. Fake xabar desak ham bo'ladi. Sababi hali cho'l hududlarimizda ham 60 gradus harorat kuzatilmagan. Aynan haroratlar o'sha O'zbekistonda kuzatilib borilayotgan o'sha yillarda ko'rsak ham 60 gradus harorat hali kuzatilmagan. Bunday xabarlar nimaga asosan tarqalyapti bo'lmasa? Endi buni tushuntirib o'tishimiz mumkinki, aynan o'sha havo haroratini o'lchash maxsus psixometrik budkada aniqlanadi deyilyapti-ku. O'sha masalan, fuqarolar tomonidan o'zini termometrida yoki avtomobilni yoki telefon shunaqa internetdan foydalanilgan bo'lishi mumkin. Bu day ma'lumotlarni to'liq noto'g'ri deb bo'lmaydi. Chunki shu avval aytganimizdek, havo harorati 60 dan yuqoriga ham chiqishi mumkin, faqat agar termometr quyosh nuridan to'g'ridan to'g'ri ta'sirini ostida qizigan bo'lsa, u 60 darajadan ham oshishi mumkin. O'shaning uchun bu kabi yengilliklar fake bo'lmasligi ham mumkin, haqiqatdan bo'lishi mumkin, lekin ommaviy axborot vositalarida ko'rganimiz, so'nggi kunlarda ko'rdik, O'zbekiston butun dunyoda eng issiq reytingdan birinchi o'rinni oldi degangi kabi yengilliklar chiqdi. Bu masalan, bu juda noto'g'ri ma'lumot hisoblanadi. Aynan shu savolni ham bermoqchi edik. Shu rostmi? Haqiqatdan da, demak, reytingda birinchi o'rinda ekanmiz. Butun dunyo bo'yicha eng issiq hududlar bu AQShning Kaliforniyadagi O'lim vodiysi, Shimoliy Afrika cho'li. Havo harorati 58 darajagacha atrofida bo'lib chiqqan. Bizning mamlakatimiz qaysi o'rinda turibdi agar sir bo'lmasa? O'zbekiston birinchi o'ringa chiqdi degan xabar chiqdi. Bu qaysi bir muddat uchun qisqa vaqt? Masalan, hozir O'zbekistonda soat 12 bo'ladigan bo'lsa, dunyoning eng issiq hududlari bo'lgan Tunisdagi hududda hozir 12 emas, u yerda ertalab. Va qisqa muddatda. Demak, qisman asos bor bu. Qisqa muddatda. Birdaniga soat 11 da havo harorati Navoiy cho'lida 44 gradusga yetdi va o'sha momentdagi yer yuzidagi eng issiq harorat O'zbekistonda kuzatildi deyilsa, bu to'g'ri. Bu qaysi kuni sodir bo'ldi aynan mana shu qisqa fursat? Masalan, kecha shunday hodisa ro'y berdi. Lekin o'sha vaqtda Afrikaning shimolida ertalab, Kaliforniyadagi Ajal vodiysida esa kechasi yarim tun bo'ladi. Tushunyapsizmi? Ya'ni bizda 44 ko'rsatilyapti faqat shu momentda, lekin u paytda Amerikada vaqt to'g'ri kelmasligi. Maksimal haroratga keladigan bo'lsak, hali u narsaga yetib borganimiz yo'q. Endi aholining murojaatlariga ko'p duch kelamiz, unga o'zimizning fikrimizni ham bildiramiz. Avvalambor ularga rahmat, chunki shu narsaga qiziqishyapti oddiy aholi tomonidan. Va ikkinchidan, haroratni qisman to'g'ri deyishiga sabab mana hamkasbimni, masalan, inson haroratini o'lchash uchun kaftini ustiga qo'yib qo'ymaydi termometrda. To'g'rimi? O'lchayotgan harorat mashinasi ichida o'lchayotgan bo'lsa, demak, u mashinasi ichidagi harorat u. Agar termometrga quyosh nuri tegib turgan bo'lsa, demak, to'g'ri radiatsiya tushib turibdi. U ham havo harorati to'g'ri kelmaydi. Yoki uni joylashgan o'rni, masalan, ko'chada. Oddiy aholiga, masalan, oddiy murojaat etamiz. Ko'chada, masalan, quyosh tig'ida turgan 3 xil skameyka turibdi. Bittasi taxtadan, bittasi granit toshdan, bittasi temirdan yasalgan. Qaysi biriga o'tiradi? Taxtaga o'tiradi, temirga o'tirmaydi. Mashina temirdan ishlangan. Bu oddiy narsa. Yo bo'lmasam ko'chada, masalan, shuna chiqib dala hududi yaqin joyda bo'lsangiz, agar qoq peshin vaqti asfaltga qarasangiz, havo shuvlanadi. Sarobga o'xshagan narsa kuzatiladi. Bu asfaltni qattiq material ekanligini, qora ekanligidan o'sha issiqlikni o'ziga juda ham kuchli tortib olishini bildiradi. Dalaga yetib borib bersangiz, bunaqa narsani kuzatmaysiz. Keyin bizda tuproq harorati ham o'lchanadi. Ya'ni tuproq yuzasini harorati. Agar soya joydagi harorat 40 gradusga yetsa, tuproq yuzasidagi harorat 70 gradusgacha yetishi mumkin. Bu oldin ham qayd etilgan. Masalan, cho'llarda 80 gradusgacha qum qizish ehtimoli bor. Oldin ham ma'lum.
İctimai tarmaqlar degi, mana shunday xabarlarga munosabat bildirilyaptimi? Munosabat bildiriladi. Endi kimdir tushunadi, kimdir tushunmaydi, tushunganga tushuntira olamiz. Deylik, hozir mana fake deyamiz, internet tarmoqida tarqalayotgan gaplarni qani bir meditsina yo'nalishi bo'yicha bir savol javob qilib, ana o'shanga oydinlik kiritaylik degan maqsadda. Deylik, mana 60 gradus deylik, harorat ko'tarildi O'zbekistonda. Deylik, qani o'sha 60 gradusda qanday ta'sir qiladi inson organizmiga? Qattiq oftob urushida birinchi yordam ko'rsatila olmasa, bu o'lim holatigacha olib kelishi mumkin. Chunki asosida kasallikning shu rivojlanish patogenezining asosida qonni quyuqlashib ketishi rol o'ynaydi. Qon quyuqlashib ketgandan keyin butun organizmda qon aylanishi buzilishi bo'ladi va tromblar hosil bo'lishi juda ham xavf yuqori bo'ladi. Demak, tromblar hosil bo'lish xavfi yuqori bo'lgan odam, misol uchun, o'zi yuragida surunkali kasalliklari bor insonlar bor. Miya qon tomirlarida ateroskleroz rivojlangan kasallar bor. Yoki oyoqlarda tromboflebit, venalar varikoz kengayishi shunaqa kasalliklar bor insonlarda tromblarni hosil bo'lishi xavfi va u tromblarni qonda aylanib o'sha qon tomirlarini to'sishi hisobiga infarkt, insult kabi kasalliklarga olib kelish natijasida o'lim holatlari kuzatilishi mumkin. Rahmat, yana savollar bor edi, marhamat. Endi hozir chillaga to'g'ri keldi bu issiqlik. Hozir bu issiqlar mana bu qishda javob tariqasida qishda chillasida qaytadi deyishadi. Bu qanchalik to'g'ri? Men bu fikrga to'liq qo'shila olmayman. Sababi masalan eski kishilar aytib berishadi, oldin juda qalin qor yog'ardi deb tizza bo'ylab qor yog'ardi. Qish chillasida juda yog'ingarchilik zo'r bo'lardi, sovuq ham yaxshi bo'lardi. Faqat vlajnost, ya'ni havodagi namlik ham yaxshiligi bo'lganligi uchun nima deydi? Qish qishdagi bo'lardi deyishar. Xo'p, mana oxirgi 8-9 yilda ketma-ket 5-6 yil shunaqa issiq keldi. Qishimiz qanday keldi? Masalan, mana shu to'g'ri, yaxshi yog'ingarchilik yog'di. Lekin u qadar oldindagidek qalin qor yog'adigan qishlar juda kamayib ketgan. Va mana shu narsani men misol qilib keltira olaman. Bu narsaga men to'liq qo'shilmayman bu fikrga. Xalq orasida yurgan gap bu. Lekin qish unday kelmayapti. Faqat yoz juda ham qizib boryapti. Umuman olganda me'yoriy normalar buzilib ketyapti. Oxirgi gap shu. Me'yoriy normalar. Yana bir savol bo'ladi, rahmat fikrlaringiz uchun. Xalq orasida yuradi fikrlar, albatta ularning fikrlariga quloq tutsak, fuqarolar aytadiki, aynan mana o'sha har kuni mana teleekranlar orqali o'sha gidrometeorologiya tizimi dan kelgan o'sha darajalar havo darajasi ko'rsatiladi. Xalqni o'sha bo xabar qilish uchun va fuqarolar aytadi, bu darajalar nisbiy darajalar, ishonchsiz degan fikrlar ham bo'ladi-da, aynan o'zi emas. Havo mana qizib yotibdi, shuncha baland gradus bo'lyapti, lekin bular juda ham past ko'rsatyapti degan fikrlarni ko'p eshitamiz. Mana shunday fikrlarni o'zingiz ham eshitganmisiz mutaxassis sifatida? Qanday javob berasiz? Ko'chada yurgan odamlar ko'proq bu narsaga munosabat bildiradi. Yoki masalan aholi zich yashaydigan shahar hududlarida, umuman tabiiy landshaftga ega bo'lmagan joylarda. Bu boshda aytib o'tdim, ya'ni meteorolog maydonchani shart-sharoitlari va talablari haqida. Insonlar tashqariga chiqqan vaqtda qayerga yuradi? Dalada yurmaydi-ku. Hamma ko'p o'shanaqa fikr bildirayotgan insonlar faqatgina avtomobil ichida yurganlar, ko'chada yurganlar yoki bozorda oldiga shahar ichida yurganlar shunaqa fikr bildiryapti. Noto'g'ri bo'lsa aytinglar. Va unaqa joyda tabiiy holat bu, yerning haddan ziyod qizib ketishi. Darajani o'zgartirish holatlari bo'lmaydimi? Bundan nima manfaat bo'lishi mumkin? Mana tasavvur qilamiz, 40 daraja kuzatildi-da biz uni 35 qilib ko'rsatdik. Masalan, tasavvur qilaylik. Xo'p, nima o'zgaradi? Bu o'zimizga minus bu. Chunki bizni tashkilotimiz orqali qanchadan qancha ilmiy ish, ilmiy izlanishlar, iqlimga bog'liq bo'lgan ishlar olib boriladi. U narsada sun'iylik aralashgandan keyin hamma narsa nima deydi, qiymatini yo'qotib qo'yadi. U narsa shunchaki insonlarda og'izdan chiqayotgan gap. Chunki masalan Toshkent, siz hozir 40 darajani 35 daraja desak, bizga qo'pqolib aytganda minus hisobiga deyapsiz. Yo'q, bizga hech qanday manfaat yo'q bu narsa. Xalqda u oddiy xalq, u og'zidan nima kelsa, u shaxsiy fikrini shunday e'lon qiladi. Masalan, biz uni miyasiga qo'ya olmaymiz-ku. Hozir daraja 40, faqat 40 deb tushundirdi, uni miyasiga ura olmaysiz. U erkin xalq, o'zimiz o'zbek xalqimiz, u nima desa shuni chiqarib yuboradi. Bunga sharoitni tushuntirib qo'yishimiz kerak bo'lmasa. Masalan, oddiy aholiga murojaat etadigan bo'lsak, agar uyida o'lchamoqchi bo'lsa, yer yuzasidan 2 metr balandlikda, quyosh nuri tushmaydigan joyda
ve umuman termometrini ölçüyotgan termometrini atrofida, masalan, nima dedi, 20 ga, 20, 24 ga, 25 atrofidagi maydonchada umuman o'sha atrofga havosiga ta'sir etadigan beton yoki asfalt bo'lmasligi kerak, baland imorat bo'lmasligi kerak, havo yaxshi aylanib turishi kerak. Mana shunaqa talabga javob beradigan joyga o'lchab ko'rsin. O'zgidromet berayotgan ma'lumot bilan bo'lishi mumkin 0.5, 0.6 atrofida farqi, lekin unaqa katta farq qilmaydi. Chunki masalan, Toshkent shahrida 1867-yildan boshlab bu o'lchash ishlari olib boriladi. Ya'ni 2 metr balandlikda. Bu juda qimmatbaho ma'lumot degani. Bunaqa mana markazda juda kam. Va u narsani hozir joyini o'zgartirish mumkin emas. Chunki juda katta farq bo'lib ketib qoladi. Bu narsa to'g'ri o'lcham kelyapti. Eka muvozanatning buzilishi ham mana shunday issiqlikni ortib ketishi yoki havoni pasayish umuman mana shunday holatlarga ta'sir ko'rsatadimi? Albatta ta'sir ko'rsatadi. Eka tizim butunlay buzilib ketadi. Havo isib borgan sari suv bog'lanadi, boshqa korxonalardan chiqadigan chiqindilardan har xil zararli gazlar chiqadi. Karbonat angidrid chiqishi ko'payadi. Bu juda katta ta'sir qiladi. Bu borada mana hozir endi korxonalarni nazoratga olingan, ishlab chiqarish korxonalari ekologiya qo'mitasi tomonidan bir necha katta 1-2 kategoriyali obyektlar atrofida avtomatik stansiyalar qo'yilib, undan shu korxonadan chiqadigan ifloslantiruvchi atmosfera havosini ifloslantiruvchi gazlar, ingredientlar o'lchanishi mo'ljallangan. Hozir mana 22-yildan boshlab qo'yilyapti katta korxonalar atrofida. Mana biz ko'p ko'chalarda yuramizda. Kunni issiq davrida, mana o'simliklar to'g'risida gapiraman, daraxtlar to'g'risida-da. Ko'pincha ko'raman, mashinada o'tib ketayotgan paytimda kunni issiq davrida suv sug'orishadi. Bu naqadar bu to'g'riki, bu qanday nima desa bo'ladi buni. Men keyin o'tgandan keyin bir 3-4 kundan keyin o'taman, o'sha qovjirab qoladi-da o'sha o'simlik. Davlatimiz o'tda ekib olib kelib, uni o'tkizyapti, uni ekiyapti-da, lekin o'sha boyaga aytganingizda madaniyatimiz yo mas'ul xodimlarimizni bir yetarli nimasi yo'q shekilli to'g'ri yo'naltirishimiz kerak. O'zi issiq haroratda sug'orish mumkinmi yo'qmi? Mumkin emas issiq haroratda. Salqin paytda. Ular ham 8dan 5gacha ishlaydi. Kechqurun kim sug'ormaydi-ku? Yo'q, yo'q. Yo'q, endi kechqurungi paytda sug'orilyapti. Hozir nazoratga olingan. Mana Toshkent shahrida 100ta yer osti quduqlari o'rnatildi, ishga tushirilyapti. Ushlardan 70dan oshiqroq ishga tushdi. Qolganlari endi hozir davom ettirilyapti. Bu yilga mana shu 100ta yer osti sug'orish quduqlari o'rnatilishi, ishga tushirilishi mo'ljallangan. Hozir bu nazoratga olingan, mana elektr energiya ta'minotlariga ulash, nasoslar qo'yish ishlari olib borilyapti. Ikkitasi hali davom butunlay qazilmagan edi, mana hozirgi vaqtda burg'ilash ishlari olib borilyapti. Ikkita qolgan quduqni. Demak, bu yil 100% bo'lishini kutamiz. Ular sug'oriladi-da. Yer osti endi baribir nazorat bo'ladi-ku, baribir operator boshqa qarab turishi kerak. Rahmat, yana fikrlar bor, savol bor mi? Yana bitta savolim, mana masalan, hozir inson to'g'risida gapiryapmiz. Jonivorlarimiz to'g'risida ham bir xalqimizga bir aytib o'tingda. Mana ko'chada ko'rsangiz, dalalarda mollar boqilib yotgan bo'ladi-da, kunni issiq davrida degan taqdirimizda ham insonni sal panaga o'tib turgun deb aytyapmiz, lekin o'sha yurgan hayvonlarimizga qanday ta'sir qiladi? Mabodo o'sha keyin ta'sir qilgan bo'lsa, o'sha go'shtini o'zimiz iste'mol qilamiz, bizga qandaydir kasalliklar keladimi yo bir qandaydir zararli holatlar bo'ladimi? Albatta, endi e'tibor bo'lmasa, shu mol boqar egasini o'zi e'tibor qilmasa, shu qoramoliga to'g'ri yo'nalish berib, to'g'ri joyga olib borib, uni boqish yo'llarini ko'rsatib nima qilsa, albatta ta'sir bo'ladi. Mol kasallanishi mumkin, undan inson organizmiga o'tib kasallik bo'ladi. Demak, bunday issiq haroratda hatto hayvonlarni ham issiq harorat hamma narsaga ta'sir qiladi, hamma narsaga. Inson organizmiga ham, molga ham, o'simlik dunyosiga ham, suvga ham, yerga tuproqqa ham hamma narsaga ta'sir qiladi. Shuning uchun hozirdan mana olimlarimiz ko'p bong urishyapti butun dunyoda, faqat O'zbekistonda emas. Bu narsaga hozirdan boshlab e'tibor, menimcha uje kechikdikda bu narsaga e'tibor berishdi. Oldindan mana o'simlik dunyosini saqlab, hayvonot olamini saqlab, suv resurslarini saqlab, bular hammasi kelajagimiz uchun, farzandlarimiz uchun bo'lgan kerak bo'lgan butun tabiat
nimalar deymiz? Manbalari, ne'matlari hisoblanadi. Mana qadimgilar aytgan suvga tufurma, suvni ifloslantirma deyishgan. Mana hozir ko'ramiz, kanal bo'ylariga mustrilar, axlatlar olib chiqib tashlashadi. Bular endi hammasi nazorat qilinadi. Bar bir nazorat bilan ish bitmayapti-da. Bitta boshqarma o'zi nazorat qiladi, jarima soladi. Jarima bu endi nima deydi? Asosiy chora emas insonlar uchun. Buning uchun faqat shu tushuntirish ishlari bilan to'g'ri ish olib borish kerak. Rahmat fikrlar uchun. Masalan, cho'y yozda juda ham kun issiq bo'yapti, shamol ishlar ko'p bo'yapti. Odam tanasi qizib turganda, masalan, cho'y shamollaydi, issig'i chiqadi. Shu issig'i chiqqan paytda konditsioner bor xonaga kirish mumkinmi? Muzdayroq xonaga kirish mumkinmi? Yuqorida aytib o'tganimizdek, tashqi muhit harorati bilan konditsionerli xonaning harorati 10-15 gradusga juda ham katta farq bu. Organizm uchun xuddi bir stressdek holat. Shuning uchun avval tashqi muhit issiq haroratdan kelganda sirasi konditsionerli xonaga kirilmaydi. Oldin yuvinish xonasiga kiriladi. Iloji boricha iliq suvda, birinchi iliq suvda yuz, qo'l, oyoq yuviladi. Shunda bizning yuzimiz, qo'limiz, bo'ynimizdagi, oyog'imizdagi yirik qon tomirlarda nima deydi, harorat ozgina pasayadi. Undan keyin iliq dush qabul qilinish kerak, keyin sekin salqin xonaga o'tilish kerak bo'ladi. Birdaniga tashqaridan kelganda emas, o'zi odam shamollaganda issig'i chiqadi. O'sha paytda odam o'z tanasi qizib ketadi. To'g'ri, mana har birta shifoxonada ham sanepid stansiyaning o'zini me'yorlari bor-da. Ko'pincha mana reanimatsiya xonalari konditsionerli ma'lum harorat, ma'lum bosimda ishlab turiladigan qilib ishlab chiqarilgan me'yorga nisbatan jihozlantirilgan bo'ladi. Uy sharoitida qanday me'yorda bo'lish kerak? Mana shamollagan holatda deb aytayaptilar. Mana shunday holatda tanasi qizib turibdi. U qanday haroratdagi xonada yotishi kerak? Shamollagan odam konditsionerli xonada yotilmaydi. Iloji bo'lsa konditsioner yoqib, xona harorati 24-26 gradus qilingan xonada o'chirib qo'yilgandan keyin kirib dam olishi mumkin. Xalqimiz orasida shunday fikrlar yuradi. Masalan, kuz salqin keldi yoki bahor quruqroq keldi, bahor bahorligini qilmadi degan fikrlar ham bo'ladi. Umuman, mana shunday havo haroratining ortib borishi fasllar almashinishida ham bir-biriga ta'sir ko'rsatadimi? Ya'ni o'rtacha haroratni yuqorilashib borishi qish faslini masalan qisqarib borishiga olib keladi. Yoki bo'lmasam, bu me'yorda buzilish tufayli ba'zan bahor oylarda, aprel, ba'zan may oyida ham qor yoqqan vaziyatlar bo'ldi tog'li hududlarda. Iyun oyida madashmasam tog'li hududda qor yog'di. Shunday holatlar kuzatiladi, ya'ni me'yorlarni buzilishdan. Bu albatta faslga ta'sir o'tkazadi. Masalan, hamma daraxtlar ko'karishni boshlaganda, dehqonchiliklar boshlangan vaqtda qor yog'i borishi bilasizlar juda katta ziyon yetkazadi qishloq xo'jaligiga. Sovg'urib, keyin mevalar yoki ekinlarni tanqisligi, meva sabzavotlarning narxi ko'tarilib ketishiga sababchi bo'ladi. Demak, ta'siri bor. Ta'sir bor yoki qishda ham xuddi shunday. Masalan, choromonlar haqida to'xtalib o'tdilar. Masalan, kuz faslini nisbatan iliq kelishi qishloq xo'jaligi, aynan chorvachilik sohasiga yaxshi emas. Chunki shu jonivorlarni organizmi qishga tayyorgarlik ko'rish kerak. O'sha kuz vaqti iliq kelib qolsa, yana yerdan o'tlar ko'karib chiqadi. Unaqa o'simlikni yegan jonivor o'sha organizmi qishga bo'lgan tayyorgarlikni yo'qotib qo'yadi. Unga ziyon yetkazadi. Bu iqlimni qolgan tarmoqlarga ta'siri. Yoz oyida harorat 35-40 gradus bo'lsa, hozir 45-46 gradus, 44-45 gradusga oshib ketdi-ku. O'sha paytda o'sha baland tog'li hududlarda joylashgan o'sha muzliklar va qorliklarning erishi jadallashib, o'sha yoz oylarida ham o'sha ko'proq sel toshqinlar kuzatilishi mumkin. Bu ham masalan o'sha fasllar almashganini yoki bo'lmasa o'sha bahor oylarida kuzatiladigan o'sha sel toshqinlarini o'sha yoz oylarida kuzatilishi yoki bo'lmasa o'sha qanaqadir qishloq xo'jaligiga bir zararli o'sha taraflari bo'lishi, o'sha ekinlarni bosib qolishi, bunda o'sha aholi hududi ogohlantiriladimi? Ogohlantiriladi, albatta ogohlantiriladi, albatta. Nazarda tutilganda o'sha shunaqa hodisalar ham sodir bo'ladi demoqchiman, o'sha iqlim havo harorati keskin ortishi bilan. Rahmat fikrlar uchun. Issiq choy ichishadi, kun issiq paytda bu tanaga qanaqa ta'sir qiladi? Marhamat, Saodat opa. Aynan issiq harorati, bizni xalqimizda shunday fikr bor. Biz fuqarolarimiz aytadi, otaxonlar, onaxonlarimiz 40 gradusda, 40 gradusda choyni ichamiz degan fikrlar bor. Marhamat. Suyuqlik ichish tartibi o'zi tushuntirilganda sovuq suv ichilmaydi. Demak, iliq suv ichilishi kerak degan tavsiya beriladi. Chunki shu organizmimizga stress bo'lmasligi uchun.
judayam muzdek suv, judayam qaynoq suv ichilishga tavsiya etilmaydi. Demak, hozirgi issiq haroratda mana shunday qaynoq choylar ichib bo'lmaydi. Qaynoq choylar tavsiya etilmaydi. Hamma narsa iloji bo'lsa iliq holatida tavsiya etiladi. Chunki judayam qaynoq holatda nafas yo'llarimizda kuyishlar bo'lishi mumkin. Bu ketma-ket kuyishlar oshqozon ichak traktida o'ziga yarasha keyinchalik o'sma kasalliklarga olib kelish darajasigacha bor. O'shaning uchun qaynoq ichish tavsiya qilinmaydi. Har doim iliq narsa tavsiya qilinadi. Iqlimni aytadigan bo'lsak, har bitta hududda o'zini, masalan, Toshkent viloyatining ham hududida issiqligi bor, boshqa vodiyniki, vohaniki, har bittasiniki. Bitta bu biz o'zimizdan kelib chiqqan holatda o'zimizni avaylashimiz maqsadida nima demoqchimanki, mana hatto mana boshqa davlatlarga borib yillar davomida ishlab kelib, yillar davomida bitta o'zimiz O'zbekistonda emas, u yillar davomida ishlab keladi-da O'zbekistonga keladi. Ana o'shani o'zida ham ob-havo bularga boshqacha ta'sir qiladi. Bizada masalan issiq deylik, boshqa davlatda sovuq deylik-da keldi, chiqdi, qorayib ketdi, uje quyosh nuridan uje toshmalar toshib ketdi. O'zini boshqacha his qildi. Yoki bo'lmasa teskarisi deylik. Bizda qish paytida ketdi-da yozda keldi. Teskarisiga bo'lishi mumkin. Ana o'sha holatda ham organizmda yana o'zgarish bo'ladi. Sog'lig'i bo'yicha. Mana mana shu tomonda ham mana biz bu tomonda ham ogohlantirib o'tib ketishimiz kerak-da. Albatta mana shunday yuqori harorat teriga ham ta'sir ko'rsatadi, to'g'rimi? Toshmalar toshishi mumkin. Unda qanday bir kiyimlardan foydalanishimiz kerak? Albatta endi tibbiyot xodimi sifatida tavsiyalaringiz bo'lsa. Ta'sirida ter bezlari ter ajratishi kuchli ter ajratishi bilan organizmni sovutishga harakat qiladi. Lekin tez-tez gigiyenik ishlov berilmasa, ter bezlarini ter chiqarish kanallari yopilib qoladigan bo'lsa, shundan keyin terida har xil holat hammada ham kuzatilmaydi, ko'pchilikda kuzatilmaydi, to'g'rimi? Ko'pchilikda kuzatiladi. Ayniqsa ko'proq yosh bolalarimizda bolalarimizni ayniqsa burmali hosil qiladigan teri yuzasi burmali hosil qiladigan sohalarda avval qizarish, keyin issiqlik toshmalari bilan paydo bo'ladi. Hamma bolalarga ta'sir ko'rsatadi. Yoki bir alohida kasalligi bo'lsami? Moyilligi bo'lgan odamlarda tezroq uchraydi. Masalan, ko'proq bolalarimizda allergiyaga moyilligi bor. Yoki mana diyetezi bor, bolajonlarimiz bor. O'shalarda tezroq yuzaga keladi. Yoki iloji boricha mana har kuni yoz vaqtida kunda kamida bir marta bolani cho'miltirib turish kerak deymiz. Ba'zi onalarimiz borki, yo cho'miltirsam shamollab qoladi deb qo'rqadigan onalarimiz bor. Cho'miltirilmagan, yaxshi gigiyenik ishlov berilmagan yoki shunaqa organizmida allergik kasalliklari bor, diyetezi bor, moyilligi bor insonlarda tezroq yuzaga keladi. Yosh kattalarda ham shu holat. Yosh kattalarda ham ko'proq yoshi kattalarda endokrin muammolari bor bemorlarimizda terida tezroq o'zgarishlar yuzaga keladi. Rahmat fikrlar uchun yana mutaxassislarga yuzlanamiz. Aynan mana yuqorida havo harorati asosida mana temir yo'llarga va boshqa transport vositalarining harakatlanishiga demak tavsiyalar berib o'tamiz deb aytingiz. Aynan qaysi haroratlarda ularni o'sha tezligi bo'yicha tavsiyalar beriladi va qanday tezlik bo'lish kerak havo harorati ko'tarilganda? Endi qatnovlarini ham nazarda tutilgan bo'lsa kerak, aynan quyosh qizib turganda ularni demak qatlovlariga ham demak ruxsat berilmaydi. Boya ta'kidlab o'tganimizdek, bizda yuqori havo harorati 40 darajadan yuqori issiq havo harorati hisoblanadi va biz vakolatli organ masligimiz bois biz tavsiyalar bermaymiz, biz ya'ni ob-havo prognozini taqdim etamiz. O'sha asosida vakolatli davlat organlari o'zini tizimini o'zgartirib, o'zligi tavsiyalar ishlab chiqadi. Lekin mana shu prognozlarda ular nazarda tutilganmi? Aynan tezligi havo haroratida shuncha bo'lish kerak, mutanosibliklar. Prognozda yo'q, faqat biz tashkilotimiz bu poyezdlarni sekinlashtiriladi deb qaror chiqarmaydi. Bizni faqat o'sha ma'lumotlarimiz orqali demak, ma'lumotlar taqdim etiladi, tashkilotlarning o'zlari xulosa sifatida belgilaydi. Hammasi bir-biri bilan bog'liq. Biz masalan, Sog'liqni saqlash vazirligi haqida tavsiya ayta olmaymiz yoki yo'l transportlariga yoki aholi mehnatiga bog'liq bo'lgan tavsiyalarni biz ayta olmaymiz. O'sha temir yo'llar qaysi tashkilotga qarashli bo'lsa, ana o'shalar ularga buyruq yoki o'sha rejimni o'zgartirish haqida tavsiya beradi. Endi biz faqat qisman bilishimiz mumkin, mana deformatsiyani shaklini temirlarni yoki metallarni kattalashi harorat oshganda shunda yo'l transport hodisasi ro'y bermasligi uchun, masalan, poyezdlar tez qatnagani uchun o'sha sekinlashtiriladi. Har xil hodisa ro'y bermasligi uchun. Endi bu fuqaro sifatida mening fikrim. Va u narsani biz faqat
haroratni beramiz, tavsiya esa u tashkilotdan beriladi. Avtomobillar harakatida ham tavsiya berilmaydi. To'g'rimi? Yo'q, biz faqat ma'lumot beramiz. Tushunarli, tushunarli fikrlar uchun. Avtomobillar to'g'risida bir narsani aytishimiz kerak. Mana hozir ko'pchilik mashinalar gaz balon bilan ishlaydi. Gaz balon bilan ishlaydi. Ya mana shu hozir iqlimni o'zgarish munosabati bilan qayerda borsak, hozir ko'pchilikdan ko'p eshitamizda, sal ko'proq nima qilgin, kam qilsan deb eshitaman. Men ko'p nimaga kirsam, yoqilg'i shoxobchalariga kirsamda, gaz zapravkalariga kirsam. Ana o'shani o'shanda ham mana masalan insonlarimizga shuni yetkazib qo'yishimiz kerak. O'sha operatorlarimiz iloji boricha gazni kamroq berilsa, maqsadga muvofiq deb o'ylayman. Chunki har bitta inson o'zini sog'lig'ini o'ylash kerak-da. Uni ko'p yurishini emas, sog'lig'ini o'ylashimiz kerak bu yerda. Endi ko'p eshitibmiz, mana kecha ham mana yonib ketibdi, 4 ta odam halok bo'libdi degan internetdan hamma narsani eshitib yuramiz. Inson o'zini uchun, o'zini sog'lig'i uchun iloji bo'lsa, xalqimizdan bir iltimos qilardim. Sal shunaqa paytda sal ogoh bo'linglar. Ogoh bo'lib, kamroq qamasa ham rozi bo'lib, bu vaqt o'tib ketadigan narsa. Gaz balonlarga 200 davlinadan ortiq gazlar zapravkaga qilmang deb tavsiya chiqdi. Lekin qilmang degan taqdirda ham qilinmoqda shu narsa. Shuning uchun men insonlardan men shuning uchun bekorga aytmayapman. Televideniya orqali murojaat qilyapman. O'zligingizni salomatligingiz uchun. Yoningizda xalq bor, odamlar bor. Esanaman uyda o'tirishga nima yetsin o'zi aslida. Sog'liqqa yetadigan boylik yo'q. Yo'llarda harakatlanamiz. Albatta, avtobuslarda hozirgi kunda havo harorati ortganligi uchun avtobuslar ham juda ham nima toza havo emas. Insonga tirband ham va issiqlik harorati juda ham yuqori, tashqarida ham, o'sha transport vositalarida ham, shunday holatlarda ham yoshi ulug'larimizni, otaxonlar, onaxonlarimizni harakatlanayotganiga ko'zimiz tushadi-da. Ularga mana Saodat opa, qanday tavsiyalar berasiz tibbiyot xodimi sifatida? Albatta, tibbiyot vakillarining fikrini ular juda ham bir yaxshi ijobiy ma'noda qabul qiladilar. Juda ko'p uchratamiz mana shunday yoshi ulug'larimizni. Iloji boricha bu kunlarda tashqariga chiqmaslik. Tashqariga zarurat bo'lsa, iloji boricha ertalab soat 12 gacha yoki kechki payt salqin paytida chiqib harakatlanishlar tavsiya qilinadi. O'zlarining sog'liklari faqat o'zlari emas, bizlar uchun ham muhim. O'shaning uchun o'zlarining sog'liklarini asrab, avaylab salqin vaqtlarda chiqsin yoki uyda qolsin. Endi mutaxassis sifatida yana bir savol bo'ladi. Aynan qanday taomlarni iste'mol qilishimiz kerak? Quyuq, suyuq taomlar ko'proq. Demak, yozda o'zi hammamizga ma'lum, ishtaha pasayadi. Quyuq, yog'li, qovurilgan, xamirli taomlarni hazm qilish juda ham sekinlashadi. Bizning respublikamizda ko'pincha oshqozon ichak kasalliklaridan surunkali xolitsistit, surunkali pankreatit bu deyarli 3dan 1 insonlarda uchraydigan surunkali kasallik. Shunaqa kasalliklar yozda qo'zg'ashi mumkin. Shuning uchun iloji boricha suyuq shakldagi, juda ham yog'da qovurilmagan, iloji boricha qaynatma yoki bug'da pishirilgan shakldagi taomni iste'mol qilish kerak, sabzavotlar va xol mevalar albatta ratsionimizda bo'lishi kerak. Bolalarga va yosh kattalarga alohida tavsiyalar. Taomlanish bo'yicha undan tashqari sut mahsulotlari ham albatta ratsionimizda bo'lishi kerak. Bular mana sut yoki kefir yoki qatiq. Yoz mavsumida o'sha tana haroratini juda ham qizib ketganida iste'mol qilsak, demak, ichki issiqlikni oladi deb eskidan aytiladigan ma'lumotlarimiz shular. Rahmat fikrlar uchun. Albatta, mana har birimiz mana yo'ldagi harakatlar haqida gapiryapmiz va albatta o'zimizning o'sha turmush tarzimizdan kelib chiqqan holda ehtiyoj tufayli bozorlarga ham boramiz va turli mevalarni albatta bugun hozirgi paytda yoz pallasida ayni pishiqchilik pallasi turli o'sha mevalarni xarid qilamiz va mevalar ham aynan mana shu issiq haroratda turadi. Mana shunday haroratda mevalarni xarid qilganimizda u qanday bizni sog'ligimizga ta'sir ko'rsatadi? Yoki bozorda ham aynan ma'lum bir nima deydi, vaqtni belgilash kerakmi-kan? Lekin buni iloji yo'q. Hozir bozorlarda sotilyapti, ko'chalarda sotilyapti, mana qovun-tarvuzlar sotilyapti. Issiqda turibdi, shuni xarid qilamiz va uyga olib borib iste'mol qilamiz, turli kasalliklar kelib chiqishi mumkin. Bunda qanday tavsiyalarni bera olasiz? Bozorlarga kirib keladigan har bitta qovun-tarvuz mahsuloti bormi? Juda ham ko'plab mana xol mevalarimiz, har xil turdagi xol
meyvelerimiz ko'p. Bozorlarda o'zini sanitar epidemiologik nazorat markazlari, bo'linmalari bor. Ular har kuni ertalab har bitta shu sotilayotgan shoxobchadan namunalar olib, tekshiruvdan o'tkazib, ruxsat berilgandan keyin alohida o'zlarining ruxsat beradigan ruxsatnomalar berilgandan keyin sotishga qo'yiladi. İlacı barca her bitti insanımızı, uzunumuzdan sağlığımızı uçun, işançlı bugün, cöyleden satıp... Lekin ruhsat namalar veriladi, doğru. Lekin uşa ısı xarvarıda bari bir satıp olamız. Satıp olgandan sonra üge bari muzlatıp yeşimiz gerek, doğru mu? Tez büzülücü, bana mesela süt mahsulatları var. Tez büzülücü mahsulatları. Ulanı, ne dedi, bozorlardan mesti, mahsul şaraitde saklanadigan. Joylardan ishonchli joylardan sotib olib, xarid qilib iste'mol qilishimiz kerak. Saqlash sharoitlariga rioya qilingan joylardan sotib olishimiz kerak. Chunki sog'lig'imizga har bitta odam o'zi javobgar hisoblanadi. O'zimiz ham sog'lig'imiz uchun me'yorga, talabiga, saqlash sharoitiga javob beradigan joydan tanlab sotib olish huquqiga egamiz. Albatta bu mahsulotlar bilan birgalikda mana salqin ichimliklar haqida ham umuman do'konlarni oldiga nazar tashlasak, mana shu salqin ichimliklar ham taxlab qo'yilgan quyosh nurida turadi. Qop ketgan suvlar. Mana shunday suvlarni keyin muzlatkichda muzlatib, xaridorlarga sotadi. Bunda ham tarkibi o'zgaradimi? Tarkibi albatta o'zgaradi. Shuning uchun yoz faslida oshqozon-ichak kasalliklari juda ham ko'payib ketadi. Ijtimoiy tarmoqlarda ko'proq ovqatdan zaharlanish bo'yicha ma'lumotlar tarqalyapti. Demak, bu ovqatdan zaharlanish tushunchasi o'zi qanaqa? 2 yoki undan ortiq shaxs bir joyda bir xil narsadan ovqatlandi-da, yarim soatdan 6-12 soatgacha bo'lgan muddat oralig'ida qayt qilish, ko'ngil aynishi, ich ketishi, tana haroratining ko'tarilishi kabi belgilar kuzatildi. Shifoxonaga murojaat qilganda albatta shifokor so'raydi. Nima iste'mol qildingiz va kim bilan iste'mol qildingiz? Nechi kishi bo'ldingiz? 2 yoki undan ortiq insonda bir xil aytib o'tilgan taomlardan iste'mol qilinganda shu holatlar kuzatilayotgan bo'lsa, ovqatdan zaharlanish degan tashxis qo'yilishi mumkin va u keyinchalik o'ziga yarasha tekshiruvlar o'tkazishga o'tkazilishi kerakligini bildiriladi. Albatta, ba'zi fuqarolar aytadi, menga ta'sir ko'rsatmadi, aynan shu taomdan iste'mol qilgan edim deydi. Ayrimlariga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Demak, xulosa sifatida insonni salomatligiga, o'sha organizmiga ham bog'liq bo'lar ekan. Demak, kasallikdan oldingi premorbid fon deyiladi bizning tilimizda. Kasallikdan oldingi, misol uchun, meni oshqozon ichakimda surunkali kasalligim yo'q, yoki endokrin kasalliklarim yo'q. Sog'lomman. Men oz miqdorda ovqatlangan bo'lishim mumkin. Keyin solinadigan, misol uchun o'sha ovqatga ishlatilgan salatlarni ham, misol uchun ko'pincha salatlarda yoki mayonezi bor, kremi bor mahsulotlarda aytiladi. Ba'zi insonlar aytadiki, kremini yemadim, faqat non qismini yoki o'sha pishiriqni unaqali biskvit qismini yedim deyiladi. Kremida bo'lgan bo'lishi mumkin. Salatga solingan, misol uchun konservalangan mahsulotlar bor. O'sha konservalangan misol uchun qo'ziqorinni yoki jo'xorisini yoki boshqa narsasini ajratib qo'ydim deb buni yeganim yo'q deyiladi. Organizmi premorbid foniga tushayotgan mikroorganizmi yoki o'sha mikrobi darajasiga, miqdoriga bog'liq bo'ladi. Nima bilan birga iste'mol qilinishiga ham bog'liq bo'ladi. Misol uchun alkogol bilan birga iste'mol qilindimi bu odamda boshqacha bo'lishi mumkin. Choy bilan iste'mol qildimi, bu odamda boshqacha bo'lishi mumkin. Hamma narsa shuning uchun so'raladi. Rahmat fikrlar uchun shu o'rinda yana mutaxassislarimizga izlanamiz. Aynan havo haroratini ortib borishi respublikamizning qaysi hududlarida, demak, issiqlik darajasi yuqoriroq ko'rsatmoqda. Shu bo'yicha ham ma'lumot berib o'tsangiz, aynan qaysi hududlarimizda havo harorati nisbatan yuqoriroq? Respublikamiz markaziy hududlarida bo'yicha biz shu oy oxirgacha boy ta'kidlab o'tganlardan keyin 26-dan keyin havo harorati pasayib boradi. Shu jumladan 26-dan shimoliy hududlarda o'sha havo harorati pasayishni boshlaydi va markaziy hududlarda biz 42-45 daraja issiq berganmiz. Shimoliy hudud, janubiy va cho'l hududlarida havo harorati 47 darajagacha yetishi mumkinligi haqida ob-havo prognozini taqdim etganmiz. Aholiga beriladigan eng asosiy tavsiya Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan tasdiqlangan, ya'ni kunning issiq davrida soat 10 dan kechki soat 5 gacha ko'chaga chiqmasliklarini, kiyinishda ham ko'proq och rangdagi, oq rangdagi, umuman paxta materiallardan qilingan va tanaga yopishib turmaydigan va bosh kiyimlarni kiygan holatda chiqishlar, ya'ni chiqishga juda ham zarurat tug'ilganda mana shunday holatda chiqishlarini so'rab qolamiz. Keyin
o'sha ichimliklar masalasida ham tanaga ziyon yetkazadigan darajada sovuq bo'lmagan, tana haroratiga mos bo'lgan ichimliklarni iste'mol qilishlarini va eng avvalo sog'liqlarini ehtiyot qilishlarini so'rab qolamiz va bu yaqin 5-6 kunda yana harorat nisbatan me'yorga tushadi va o'sha kungacha mana shu tavsiyalarga amal qilishlarini so'rab qolamiz. Mana hozir kun issiq deyapsiz, to'g'rimi ukajon? 40-45 gacha ko'tariladi deyapsiz. O'zi sexdan chiqqandan keyin shu ichimlik suvlar haqida gapirmoqchiman. Sexdan chiqqandan keyin bazaga keladi. Bazadan optim bozoriga keladi. Optim bozordan tadbirkor bu yoqqa olib kelguncha ma'lum vaqt 10-15 kun o'tib ketyapti. To'g'rimi? Qisqa muddat ichida desak, bo'lmasa bir oy ham. Yana uni 3 kun, 4 kunlab qator qilib avtobusga taklab qo'yishadi. Lekin bilib bilmagan holda fuqarolarimiz shuni olib ichyapti-ku. Men asosan shu davlat nimalaridan nazoratchilardan taklifim ham iltimosim ham shu ediki, aynan mana shu ichimlik suvlarini reklama qilib ko'chaga tonnalab qo'ymasdan quyosh nuridan saqlagan holda. Bizi ko'p zaharlanishimiz ham shu suvlardan bo'lyapti-ku. Ayniqsa bolachalarimiz shu soklarda ichyapti. Demak, sharoitlarda saqlash kerak, maxsus sharoitlarda. Vaqt ichida shuni o'rganib chiqsa shu ham yaxshi fikr bo'lardi. Fuqaroni o'zi borib shu narsaga e'tibor berish kerak. Masalan, sifat ko'rsatkichi yaxshi bo'lgan magazinga yoki xarid qilsa bo'ladigan maskanga borsa, u ko'radi. Xonadonlikka qo'yilgan oftob tushmaydigan joyga. Mana ukada biz uni tavsiya etmaymiz. Fuqaro tanlovi deyapsiz. Siz ketyapsiz, uzoq mana chanqab ketyapsiz. Sizga aynan shu suv kerak. Shu faqat quyoshda turibdi. O'sha sotuvchi ham o'sha me'yorlarga, talabga javob berish kerak. Shuni aynan shuni aytibman mana shu. Aynan sotadiganlarimiz mana shu issiq vaqtdan foydalanib qolishdan oldin o'shani bir chekida saqlasinlar. Salqinda saqlanadi. Albatta, xarid qilib oladigan birinchi masala fuqaro ham. Avvalo insoniy. Fuqaro ham birinchi masala bo'lishi kerak. Bir munosabat bildirmoqchi edim akamizni gaplariga. Soat 10 dan kechki soat 5 gacha issiqda ko'chaga chiqmaydiganimga oyligi saqlangan holatda deb aytibdilar. Bu oylik masalasidagi muammolar O'zgidromet vakolatiga kirmaydi. Bu bir. Ikkinchidan, men ertalab ishxonamga soat 7:30 gacha yetib boraman va kechki soat 5 dan keyin ketaman. Va o'sha issiq vaqtda men ko'chaga chiqmayman. Ishxonamda o'zimni ishimni bajaraman. Endi siz aytayotgan nima deydi? Fikr bizni tashkilot emas, boshqa tashkilot ko'rib chiqish kerak. Bu bir. Ikkinchi tomoni aynan kunni issiq davriga va quyosh tig'ida ishlashga majbur bo'lgan kishilar uchun ishlab chiqish kerak. Masalan, men ongli ravishda chop etgan ayollarimiz haqida hech kim gapirmaydi. Aynan shular. Aynan shular. Gektar paxta oladida, u bechoralar qachon abeddan keyin kech bo'ladi ularga. Ularda ham ma'lum vaqt. Masalan, palon chisloda yerda topshirish kerak. Yoki bo'lmasa ular o'sha kiyinishi hammasiga ishlab chiqish kerak. Ayollar haqida hech kim gapirmaydi. To'g'ri, ularga o'sha tavsiya beriladi, lekin soat 10 dan 5 gacha ishlamasligi mumkin. Lekin nima dedi, iqlim jihatdan unga qanaqadir yordam berish mumkin. Mana shunday mehnatga. Demak, o'ziga munosib kiyimlar, himoya vositalarini qilish kerak bo'lar ekan. O'sha faqatgina kiyinish, o'sha ust formalarini o'sha iqlimga moslashish mumkin. Va u narsani ko'rib chiquvchi davlat organi bizni tashkilot emas. Yuqorida mana mutaxassislarimiz tomonidan tavsiyalar berib o'tildi. Albatta, mana shunday anomal issiq paytida hurmatli fuqarolarimiz, mutaxassislarimiz bergan tavsiyalarga amal qilasiz. Har doimgidek minbar dasturida bildirilgan fikrlar, mutaxassislarimizning shaxsiy qarashlari xulosa qilish o'zingizdan. Va bugungi tashrif uchun barchaga minnatdorlik bildiramiz. Mahalla telekanali minbar dasturida yana muhim mavzularda ko'rishguncha omon bo'ling deymiz. Rahmat hammaga. Sog' bo'linglar.